davriy sistema va davriy qonun 29 test kimyoviy elementlar davriy sistemasining asosiy guruh guruhchasida tartib raqami kamayishi bilan element xossasi qanday o'zgaradi asosiy guruhchasida tartib raqami kamayishi bilan degan nima degan? masalan birinchi asosiy guruhga qaraydigan bo'lsak tartib raqami eng kattasi fransiy tartib raqami eng kichkinasi vodorod demak fransiydan vodorodga qarab yoki ikkinchi guruh holatiga bo'lsak radidan beriliga qarab yoki uchinchi asosiy guruh oladigan bo'lsak mana bu eng oxirgi bir yuz o'n uchinchi elementdan beshinchi element borgacha tartib raqam kamayish tartibi nion bu o'sha element demak shundan borgacha tartib raqam kamayish ya'ni yuqoridan pastga qarab mana yuqoridan pastga qarab qanday o'zgarishini so'rayapti atom radiusi atom radiusi qanday o'zgaradi pastga qarab ortadi davr bo'yicha esa kamayadi demak ortadi kamayadi bizga berilgan tartib bu pastdan yuqoriga qarab наоборотa bu yerda kamayadi bo'ladi lekin aytyaptiki bizga atom radiusi ortadi atom radiusi mana bu ketma ketlikda bu ketma ketlikda kamayadi chunki eng pastda davr qanchalik katta bo'lsa elektron qavatlar soni shunchalik katta bo'ladi va atom radiusi ham ortadi shuni hisobiga atom radiusi yuqori elementdan atom radiusi kichkina bo'lgan elementga qarab o'zgaryapti demak ki, atom radiusi bu ketma ketlikda kamayishi kerak bizga esa aytyaptiki atom radiusi ortadi b uchun bu xato elektr manfiylik qanday o'zgaradi elektr manfiylik davr bo'yicha ortadi guruh bo'yicha esa kamayadi demak guruh bo'yicha kamaysa agar bizga guruh bo'yicha emas uni teskarisi kerak chunki guruh bo'yicha faqat tepadan pastga qarab emas pastdan tepaga qarab kerak bizga mana bu yo'nalish kerak demak elektro manfiylik ortadiga to'g'ri keladi buni teskarisiga oladigan bo'lsak elektro manfiylik kamayadi deb qo'yibdi bu yerda ikkita fikr ham noto'g'ri atom radiusi ortadi degani elektromaflik kamayadi degani chunki elektromanfellik ortyapti atom radiusi esa navarotiga demak kamayapti xop atom radiusi kamayadi bu yerda ikki b javobni tahlil qilaylik atom radiusi ortadi degan fikr xato metallik xossasi kamayadi degan fikr to'g'ri metallik xossasi evet, metallik xossasi pastga qarab ortadi bu yerga esa kamayadi demak teskarisiga kamayadi bo'lishi kerak metallik xossasi kamayishi kerak bizaga aytyaptiki metallik xossasi kamayadi deb aytyapti metallik xossasi kamayadi degani to'g'ri fikr lekin atom radiusi ortadi degan fikr xato fikr o'sha uchun bu ham bitta xato fikr bo'lgani uchun xato deb olamiz atom radiusi kamayadi degan fikr to'g'ri atom radiusi kamayadi degan fikr to'g'ri mana bu yerda kamayapti atom radiusi va elektromanfiylik ortadi degan fikr to'g'ri ko'ryapmiz elektromanfiylik ortyapti demak s javob to'g'ri agar elektro manfiliklarga qaraydigan bo'lsak masalan to'rtinchi gruppaniki germaniyani elektro manfiligidan kremniy katta kremniydan uglerodi katta tepaga qarab elektromanfiylik haqiqatdan ortib boradi masalan borni elektro manfiyligidan xlor katta xlordan demak ftor katta mana bu yerda ko'rsatilgan uncha yaxshi ko'rinmayapti shekilli to'rt ftorda demak uch xlorda ikki bromda elektr manfiylik demak mana shu s javob ikkalasi ham to'g'ri bo'ldi atom radiusi kamayadi degan fikr demak to'g'ri metallik xossasi ortadi degan fikr xato mana metallik xossasini ko'ryapmiz metallik xossasi kamayishi kerak o'sha uchun d javob ham xato bo'ldi s ni olishimiz kerak